Hello, my friends. Assalamu alaikum. Привет. Olá. Мы начинаем. Assalamu alaikum, qizlar. Bugungi kunimizdan boshlandi. Bugun vaqt noy ham uyda. Mevalarimiz tugabdi. Mevaga boramiz. Oilamiz bilan reshet qildik. To'shda ashib bitsa qilmasligimiz uchun, xuddi chokopaydek yomon narsa olib qo'ymasligimiz uchun endi ham doim produktlarimizda, именно shu upakovkada turadigan produktlarimizni arab magazindan olishga qaror qildik. Mana bu frukt ovishlarni boshqa magazinlardan olsa ham bo'ladi. Bugun nimagadir gulkaram qovurilgan gulkaram yegim keldi. Shunga gulkaram yo'q ekan uyda, gulkaram olib kelib qovuramiz. Ayam duxovkaga qo'ymoqchilar, men qovurmoqchiman. Xullas vaqtimiz yetsa, dvorimizni, ko'cha hovlichamizni yangi yilga bezatmoqchimiz. Keyin ham aytish esimdan chiqdi qizlar, Black Friday'ga turmush o'rtog'im borib, archani olib keldilar. Haqiqatan ham 50% skidka ekan, lekin baribir ham $65 bo'lmadi. Tekstiri bilan где-то $80 yetdi dedilar turmush o'rtog'im. Garajga olib chiqib qo'ydik, потому что hali uyni bezatmoqchi emasmiz, archa qo'ymoqchi emasmiz, hali ertaroq. O'tgan safar arab nimasidan, kafesidan shaurma olib kelgandilar turmush o'rtog'im. Juda mazali probovat qilishga shaurma olib kelgandilar. Bu yerda kafelarida go'shtlari, shashliklari biznikidaqa emas. Juda sog'ingandik, хотя бы o'zimizkidaqa shashlikmi yo fronta ovqatiga, ko'cha ovqatiga sog'ingandik. Shunga shaurmasi juda yoqdi, hammamizga yoqdi. Osha shaurmadan ham olib kelmoqchimiz bugun kechga. Ketdik qizlar, tayyor bo'lsak hozir kiyinamiz. Как раз Sofiya uxlayapti. Sofiya yig'lab-yig'lab uxlab qoldi. Poliklinikaga ham olib borgandim kecha. Ovqat berishni boshlaylar. Polnostab obследование qilib chiqdik. Hammasi joy-joyda. Ovqat berishni boshlab уже paradida. Davno уже boshlagandim, lekin hech provokatsiya qilmayapti. O'zi Nisa ham shunaqa edi. Nisa ham ovqat yemas, haligacha ovqat yemas. Chaqaloqligidan hech narsa sutdan boshqa hech narsa yemasdi. Zo'rg'a o'zimiz zastavlyats qilib yedirardik ozgina-ozgina. Потому что врач shunday deganda, yediringlar, majbur qilinglar, yesin deb nimasi, yesin. Xullas yedirardik majburlab. Hozir kichkinasi ham xuddi shunday bo'lyapti. Ozgina ovqat solsak, hammasini qaytib chiqaryapti. 2-3 marta уже doktor ham chaqirdik, poliklinikaga ham bordik. Yo'q deyshapti, refleks o'rganyapti, bola o'rganyapti, oshqozonchalari o'rganyapti, hech qisi yo'q, qussa ham, yig'lasa ham, qorni og'risa ham beraveringlar deyapti. Og'zini ochmayapti, qoshiqda olib kelaveramiz, og'zini mahkam mana shunday ushlab turibdi-da. Zo'rg'a bir qoshiq kiradi, qaytib ikki qoshiq chiqadi. Xullas shunaqa gaplar qizlar. Ketdik, как раз Sofiya uxlagan paytda hammamiz tayyor kreslolarni tayyor qilib chiqib ketamiz. Arabski magazindan sabzavot olmadik, meva sabzavotlar boshqa magazindan olamiz. U yerda 2-3 barobar arzon. Hozir o'sha yerga ketamiz arab magazindan faqat pechenyalar oldik. Ular magazindan keldik. Nima fruktlarimni oldim. $3 kirdik. Qizlar, yangi narsalarni ko'rsatib o'tirmayman, nima olganimni. Bu ko'cha bezatishga ertaga ko'chani bezatamiz birgalikda va o'shanda tomosha qilamiz qizlar. Nesa eto polojeno mesto. Qizlar, $3 kirdik. Birikta narsa keragida, hozir ko'rsataman. Mana bu nima yoqdi? Soch qiyoqdi. Soch bosh yuvganda sochimizni quritishga Nisani o'ziniki bor, men o'zimga oldim. Buni orqasida tugmachalik ekan. Hozir ochib ko'rsataman. Fibralik. Mana qizlar, tayyor уже. O'tgan safar ko'rdim, lekin rangi yoqmagandi menga. Rangi bitta qolgan ekan, olmagandim. Bu уже mana tayyor. Mana buni xuddi sochiqni qilgandek. Mana bu ilmakchasini orqaga shik qo'yiladi.
shunaqa oldim. Keyin qizlar, men bunaqa oldim. Hozir buni отдельно ko'rsataman, nimaga olganimni. Chiman. Bu nimaligini hozir ko'rsataman, tushuntiraman. Yerimasdan hamma narsani olib keldim hozir sizlarga ko'rsatish uchun. Mana shu eksperiment ko'rsataman hozir. Nisa aytgan. Как? Как? Eksperiment ko'rsatamiz hozir. Eksperiment. Hamma narsani mana oldimga to'g'irlab keldim. Qizlar, eslaringizda bo'lsa, oldin Kitayski magazinga borganimizda o'zimga yuz tozalagich, mana bunday apparatlik olgandim arzonga. Arzoniga uchib tushdim, xullas, chunki bu voda nepronitsaymi, masaka mana bu yerda batareyka qo'yib, mana bu nasadkalarni qo'yib, avtomatik ishlash kerak-da, mana guluk bo'lyapti. Suv tekkaniga ishlamay. Ну, xullas guluk bo'lyapti. Nimaga bunaqa apparat ishlatishimiz kerak? Hozir mana ruchnoyni eng arzonga $1 $1.25 ikkitasini olib keldim bu ruchnoy. I yuzimizga nimaga tozalaganimizda shunaqa narsalar bilan tozalashimiz kerak, shuni hozir ko'rsatmoqchiman. Dim mana ushlab, qo'limizni mana bu yerga bunday ushlab olib, ishqalaymiz. Juda приятно. И hozir mana bizda mandarin, apelsin oldim. Bizda bizani yuzimizga o'xshaydi. Bularning ham poralari bor, mana ko'rasizlarmi? Poralari ochilib ketdi. Endi hozir bunga tipa ko'chada, ko'chani havosi, ko'chani shamoliga, changlariga yuzimiz rasvolanadi. Mana shunday. Yele tonalka ishlatganimizda, to'g'rimi? Yuzimizni ichlariga mana shunday kiradi hamma narsa. Endi qizlar, mana buni ichiga yuz yuvadigan penka solib keldim, buni ichida уже tayyor. Endi buni yuvamiz. Просто oddiy qilib yuvamiz qizlar. Men qo'limda hozir mana shunday yuvaman. Ichida уже hamma jidkislari bor. Niz qizlar ko'ryapsizlarmi, vashi yuvilmayapti, ichida kirib qolganlarini ko'ryapsizlarmi? Yuvyapman, ichidagilari ketmayapti. Bizda yuzimizda ham e'tibor bergan bo'lsangizlar, teshikchalari bor, pora yig'iladigan, musur yig'iladigan. Nafas oladi o'sha bilan. Oddiy tilda tushuntiryapman, nafas olishadi. Da, palajishdim suda. Mana artdim, ko'ryapsizlarmi qanday qolib ketyapti? Mana ichlari qolib ketyapti. Endi всё вот так же. Endi qizlar qaranglar. Qo'limizda tozalab ko'rdik, bo'lmadi. Mana ichida qolib ketyapti. Endi mana bu bilan oddiy suv bilan ishqalaymiz. Ko'rinyaptimi? Top-toza. Top-toza bo'ldi qizlar, kameraga. Чуть-чуть так сделай, Нисочка. Hozir Nisa snimat qilyapti mana. Hozir artdim. Mana shu joyini mana shu narsa bilan tozaladim. Mana bu oddiy tozalangan joyi ichlariga kirib qolgan. Hozir shu yerini ham ozgina ishqalayman. Nisa chuchuk bo'lishi. Operator. Mana top toza bo'ldi. Ko'rdingizlarmi qizlar? Oppoqqina bo'ldi. Xullas, shunaqa narsa bizning yuzimizga kerak qizlar. Bu polnostiy poralarni yuvib tozalab chiqadi. Topolsak, mana bunaqa yumshoq shotka bilan ham ishlatsak bo'ladi va bular juda arzon turadi ruchnoylar. Не обязательно электрический olishimiz, mana bunaqa shotkalar bilan ham tozalasak bo'ladi. Shunaqa bilan lyoqki qora tochkalarni ham yo'qsak bo'ladi qizlar. Mana shunday ushlab olib mani yuvinadiganim tugayapti qizlar. Ozgina qoldi. Qizlar, mana bozorligimiz bitta yana bitta magazinga boramiz. O'sha yerda fruktlarimiz, meva oldik, meva sabzavotga boramiz bu magazinga har doim. Nimaga? Hozir tushuntiraman qizlar nimagaligini va hozir hammasini paketidan chiqarib, stol ustiga qo'yib, ko'rsataman nima olganlarimni. Xullas, bularni hali paketlardan ochamiz, razbor qilamiz. Nisa, всем хай. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.
Hammasini ochib, yuvib, to'g'irlab, polkachalarga tiqamiz xolazinlikka. Bo'pti, boshlaymiz. Nima olib keldik? U magazinga nima bor, nimaga o'sha magazinga borishimizni tushuntirdim. Ikki barobar narxlari arzon, chunki bu срок годности 1-2-3 kun qolgan, pishgan, yaxshi pishgan. Bizda bu 2-3 kunda bu mevalar yeymiz hammasini. Shunga hozir ko'rsataman. Nima olib keldik? Bu magazinga faqat meva uchun boramiz biz. Trasniковый сахар, bu Indiyada indiyskiy kinolarni ko'rgan bo'lsangizlar, nima qilishadi? Shirinlik o'rniga ichida tishlar uchun полезно deydi turmush o'rtog'im. Bu trasniковый mana bu shunisini indiyskiy rayonga borganimizda ko'rgan bo'lsangizlar, videosini chiqargandim indiyskiy rayonni aylanganimizda. O'zini apparati bor, apparatiga tiqishadi mana uni suvini chiqarib, ichiga qanaqadir fukuslar ham tashishadi. Ichib ko'rganimiz yo'q, biz mana bu tayyorini olib yeyishni yaxshi ko'ramiz. Buni mana bu po'stligini artiladida. Mana bunisini chaynab-chaynab suvi saxirday shirinda. Keyin sig'magan narsalarni yoqib qo'ydim. Moyishchi sredstvo buni qizlar men shashlik qilamiz deyapmiz. Ana unga marinovat qilishga oldim go'shtni. Bu pasuda yuvishga. Ana oldik, sredstvo oldik, ikki xiladan. Palmaliftiki. Bu ana tuz. Ikkita qovun, qizlar, ikkita qovun ana arzon joydan oldik. Hamma mevalarni arzon joydan oldik. Non buxanka. Mana bu makka, bizani makkaga o'xshamaydi qizlar, bu molochniy ta'mi, yumshoqda ta'mi boshqacharoq, shirinroq ta'mi. Keyin men boshidan ko'rsatib boray. Mana bunaqa mango oldik. Muhim upakovkaning ichida kilosi qimmat, bu mana shu turishi 2 dollar 50 sent bo'ldi. Eng arzon o'sha magazindan chiqadi bizga arzon. Bu tuxum, kokos o'tgan safar olgandik, tayyor kokos, tozalangan kokos, ichida suvni ichishni yaxshi ko'ramiz. Keyin boshida aytgandim videoda, birinchi marta ichkamda yoqmasdi, buni ichaversa, ichaversa yoqadi. Bu insentrirovnoy molako, choy uchun bengalskiy choy qilamiz, choy uchun ichamiz buni. Sgushonka emas, qizlar. Mana bu oldik. Keyin polaji. Nesa polaji, polaji. Bu ham o'shanaqa molako, qizlar. Keyin smetana oldik, qizlar. Olma oldik, olmani mana shu turishi 2 dollar 50 sent. Oy, olma oldik. Keyin bu ham mango. Bu ham mango. Mana bu yerda o'sha ochilgani. Keyin qizlar, mana bu amra, buni turmush o'rtog'im hozir o'rtoqlari bizga olib kelib berdi. O'sha uchtasini yeb oldim. Amra Bangladeshda sotadi. Olma o'zimiz olmamizga o'xshaydi, lekin o'rtasida tikanchalari bor. Buni o'rtasi yilmaydi, kesiladi, po'stlog'ini artilib, Bangladeshda artib, mana bu yerga cho'p tiqib, ustiga tuz bilan achchiq qalampir qizil quritilgan qalampir sepib yeyishadi. Biz просто tuz bilan yeyman. Dovcha yegandaydi ta'mi. Keyin bu oddiy smetana, keyin qizlar bu oddiy slivka. Slivkani bir xil payt biz qovurib yog' qilamiz, qovurib yeymiz. Mana bu durdali yog' bo'ladi, juda mazali chiqadi shundan ham. Ananasni ham juda mazali pishganini yesa. Keyin banan oldik. Hozir bananni Safiyaga ham beryapmiz. Keyin bu yerda uzum, bu yerda mix qilingan qizlar, mandarin va mana bunaqa nimani, kokosni. Oy, kokos debdim. Kaktusni mevasini ham qo'yishgan ichida, mana kaktusni mevasi. Keyin bu yerda nima qoldi? Papay, 3ta papay oldik. 3ta papay oldik, xurma, bu ham mandarin. Keyin mana bu qalampir, achchiq qalampir, bodring. Mana bu semichka qizlar, bular har xili bor. Bu hozir karamelni fukusi, juda mazali semichka bu. Mana bu ta'mi shirincha ta'mda semichkasi. Buni karamel fukusi, karamelni. Mana bu ikkalasi karamel, bu ham karamel. Mana bunisi kokos, ta'mi shu kokosniki chaqsa kokosniki keladi. Mana bu originalni, original fukusi, karamel. Xullas, semichka chaqadiganlar bizda juda ko'p. Yoqtiramiz semichka chaqsa. Просто на самом деле qizlar, juda mazali semichka. Bunaqa semichka men birinchi marta shu yerda chaqib ko'ryapman. Bodring, keyin pomidor, mana bunaqa pomidorlarni salat qilishga olamiz. Cherry,
Yana olma. Olxo'ri, qizlar olxo'ri oldik. Xullas, bugungi pakupkalarim shundan iborat edi qizlar. Qizlar esa ana mana bunaqa qora oddiy HB maskasini yangi yildagida qiqib bermoqchiman. Mana bunaqa yaltiroq blyustkalar olib keldim. Mana bu bilan yopishtirib, o'zim qilib bermoqchiman. Hozir ko'ramiz, protsessda qanday chiqadi. Menimcha chiroyli chiqadi. Maskani ham tugatdim, ikki xil rang qildim. Endi hozir hammamiz cho'milib uxlaymiz qizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Yaxshi dam olinglar. Xayr qizlar.